Ogohlik davr talabi. Ayniqsa qish mavsumida favqulodda vaziyatlar, xususan yong'in xavfsizligi, is gazidan zaharlanish bilan bog'liq xavf-xatarlarning oldini olish masalasi ustuvor sanaladi. Qish mavsumi ushbu davrda esa gaz, elektr, issiqlik energiyasiga bo'lgan talab har qachongidan ortadi. Isitish moslamalaridan foydalanishda yo'l qo'yilgan kichkina xatoning oqibati esa katta ko'ngilsizliklarga olib kelishi afsuski haqiqat. Yong'inlar, is gazdan zaharlanish, gaz va havo aralashmasining chaqnashi bularning bari ko'pincha oddiy xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik tufayli yuz beradi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari hamda tegishli xizmat vakillari bilan hamkorlikda Xiva shahar Ichonqala mahallasida nazorat tadbirlari tashkil qilindi. Jarayonlarda Xiva shahar va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limlari, hudud gaz va elektr ta'minoti korxonasi vakillari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari ishtirok etishdi. Dastavval shahardagi tibbiyot birlashmasida shifokorlar va ishchi xizmatchilar bilan uchrashuv o'tkazildi. Ishtirokchilarga favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda qanday harakatlanish, birlamchi yong'in o'chirish moslamalarini ishlatish borasida zarur tavsiyalar berildi. Shundan so'ng bundan tashqari Yangiariq tumanidagi ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi aholi xonadonlaridagi mavjud gaz, elektr moslamalari ko'rikdan o'tkazilib, aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf qilindi. Fuqarolarga nosoz qo'lbola va nostandart elektr hamda gaz moslamalarini ishlatmaslik, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmaslik tushuntirildi. Tumandagi qator ishlab chiqarish maskanlarining xavfsizlik holati ham o'rganib chiqilib, ishchi xizmatchilar bilan is gazdan himoyalanish va tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlardan muhofazalanish kabi mavzularda davra suhbatlari o'tkazildi. Albatta bu kabi profilaktik tadbirlarning tashkil etilishi, mavsumda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olish bilan bir qatorda fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Aholining yong'in xavfsizligi borasidagi bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash borasidagi ishlar butun mamlakatimiz bo'ylab tashkil etilayapti.